Shu uslub yordamida siz o'zingizga yoki qarindoshlaringizga kim tug'ilishini tekshirishingiz mumkin. Jadvalda 18 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan bo'lajak onaning yoshini hisobga olib, siz qaysi oyda o'g'il yoki qiz tug'ishini mumkinligini bilib olasiz. Kerakli oyni tanlang va undan 9 oyni ayirib tashlang. Shunda siz urug'lantirish kunini aniqlaysiz. Hamila jinsini aniqlash uchun qadimgi Xitoy taqvimi kalendari